بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Faydalar mavzusundan 13. faydanın şarhında toxta geldik. İbn Qayyim rahimehullah aytadılar. Haqiqi xorlik banda ne'mat beruvchi zotni unutib ne'mat bilan mashg'ul bo'lib yurishligi. Musibat beruvchi zotni unutib musibat bilan mashg'ul bo'lib yurishligi. Kishiga Alloh har doim ham uni azoblash uchun musibat jo'natmaydi. Balki gohida Alloh uni tarbiyalash uchun musibat jo'natadi. Mana bu mavzuni oyat hadislar bilan yoritdik. Hammamiz bilgan Fotiha surasida bir oyat bor. Alloh bizga uni o'zi duo qilishni ta'lim berib, ihdinas siratal mustaqim deydi oxiri. Nima degani buning ma'nosi? Bizni to'g'ri yo'lga hidoyat qiling. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim deydi. Sen o'zing ne'mat bergan kishilar zotlar yo'liga bizni hidoyat qiling. Shu nuqtaga e'tibor bering. Ya'ni masalan, Alloh aytmadiki, payg'ambarlar yo'liga hidoyat qiling. Aslida shunday, to'g'rimi? Haqiqatda aslida payg'ambarlar yo'liga hidoyat qilinishimiz kerak. Xo'p, lekin nega Alloh payg'ambarlar yo'liga hidoyat qiling deb o'rgatmadi? Yoki avliyolar yo'liga hidoyat qiling deb o'rgatmadi? Yoki shahidlar yo'liga, yoki solihlar yo'liga hidoyat qiling deb o'rgatmadi? Chunki Alloh tanbih beryaptiki, yuqoridagi masala. Biz o'sha zotlarda berilgan ne'matini eslashligimiz va o'sha ne'mat bergan zotni avvalambor eslashligimizga tanbih bo'lyapti. Demak, qarang, Siratal ladina an'amta alayhim deganda sen ne'mat bergan zotlarni yo'liga hidoyat qilgan. Bunda ham shu ne'mat berilgan zotlar zikri kelyapti. Va ham birinchi o'rinda ne'mat beruvchi zot zikri kelyapti. Alloh ya'ni. Alloh bu ne'mat berilgan zotlar kimligini boshqa bir oyatda o'zi tafsir qilib, "Aman yutilillahi va rasul fa ulaika ma'allazina an'ama Allohu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-solihin" deydi. Kim Allohga itoat va rasuliga itoat qilsa, ana o'shalar Alloh ne'mat bergan zotlar bilan birgadir. Ularki payg'ambarlar minan nabiyin va shuhada shahidlar, solihlar, siddiqlar ana shular bilan birgadir deydi. Hatto Rasululloh sallallohu alayhi va sallam haqida Alloh Qur'onda qancha o'rinlarda fabima rahmatin minallohi lintalahum, masalan aytadiki, Allohning rahmati sabab siz yumshoq bo'ldingiz deydi. Ya'ni Rasulullohga berilgan mana shu ne'matni Alloh o'ziga avvalambor nisbat berishlikni ta'lim beryapti. Yoki Xizr alayhissalom haqida Qur'onda Ataynahu rahmatan minna va allamnahu min ladunna ilma. Biz o'zimiz huzurimizdan unga rahmat bergandik va o'zimiz huzurimizdan unga ilm ta'lim bergandik deydi. Bu oyatlarda hammasida bizga ta'lim bo'lyaptiki, banda o'zi ham va boshqalarga biror nasihat qilganda ham ne'mat beruvchi zotni qo'shib gapirish kerakligi. Quruq ne'matingiz bilan faxrlanib qolmang. Alloh bunaqa qilgan insonlarni halok qilgan. Ya'ni masalan, ba'zi odamlar bor, hali haligi dunyodagi erishgan yutuqlarini gapirib yurishdan nariga o'tmaydi. O'shani bir Allohning fazli bilan bo'ldi deb gapirishni bilmaydi. Qorunni mana shu sabab Alloh yerga yutqizdi. Qala innama utituhu ala ilm dedi. Men o'z ilmim bilan erishdim bu narsalarga dedi. Faqat ne'mat bilan mashg'ul bo'lib ne'mat beruvchi zotni unutgani uchun Alloh shaytonni iblis qildi. Yoki iblisni shu shaytonga aylantirdi. Iblis haqiqatdan ham ne'mat berilgan edi. Iblis olovdan yaratilgan edi. Lekin ana shu olovdan yaratilganlik ne'matini pesh qildi. Alloh azza va jallani oldi. Ana xoyrun minhu, men undan yaxshikuman dedi. Ne'mat bilan mashg'ul bo'lib ne'mat bergan zotni unutdi. Xo'p, yaxshi bo'lsang ham hozir o'sha zot seni mana shu odamga sajda qilishga buyuryapti degan narsani unutdi. Bugun ham mana shu kerak hozir bizga. Insonlar ana shuni tushunish kerak. Ya'ni kim bo'lishidan qat'iy nazar, afzal bo'ling, afzal bo'lmang, birinchi o'rinda o'sha ne'mat bergan zotni unutmang. Xuddi shunday musibat paytida ham. Hammamiz bilamiz, musibatda nima qilish kerak? Birinchi qilinadigan ish, Alloh azza va jalla o'zi Qur'onda oyatda aytib qo'ygan, "Alladina idza asabatuhum musibatu" Mu'minlar shunday kishilarki, ularga musibat yetsa nima qiladi?
Çıkıp hemme ayıkanda soladı mı? Adamlar ki derdini dostan kıladı mı? اَلَّذ۪ينَ اِذَا أَصَابَتْهُمْ مُس۪يبَةٌ قَالُوا اِنَّا لِلّٰهِ وَاِنَّا اِلَيْهِ رَجُونَ اِشَاءً Ular musibet yetken peyti biz Allah'ın hekimiz Allah'a kaytamız dedi. Yani birinci uğrunda musibet peyti de şu musibette cüneti yetken zatı isleydi. İnna lillah de yani biz Allah'ın hekimiz. Yani Allah bizi yani şunu yetkiz yaptı. Demek ne madur narsa bizde nuksan var. Yani şunu isleydi. Ve Allah'a kaytamız dedi. Yani şunu çünseyiz hayatta nuhayette bahtı yaşaysız. Hemme muammaları diçilinler. Hazır bir adamın gelme musibet kise malum ki musibet elbette kimdir tamamen geledi. Yani elbette kimdir tamamen bir şahsta sizdeki musibet geledi. Aynı şu payette adamlar Allah şu menge şu musibette cönete yaptı deyip toğurlanışke hareket kılıçtan avval birinci bölüm o şu adamla yakalaştı başlaydı. Birinci bölüm. Hala gün yamanlaydı. O ki sen uzun ayıp dorsan da bunu yamanlaydı. Hasreten bana ailede, yani şunu düşünmeliydik. Ailede buluyordukken cancel muammalarda ham yeşilmem bana şunda. Oylada bana ir bilen hatun cencelleşerdi. Hemen fakat onu yamalıydı şirikini. İr tınırsız hatunu yamalıydı uşanda sen sen hemen nasıl gelip doğru değildi. Hatun tınırsız irini yamalıydı sen sen hemen nasıl gelip doğru değildi. Hani şu peyitte hani bu musibet bile meşgul bulup musibet birgen zatı unutuş. Hakikatte sen sebep bulasın ve hakikatte benim sebep bulamam. Lekin bir nesan düşünelik. Şu seni menge, beni senge musibet yetkizişke sebepçi kılıp koygen zat var uşan unutmayalik. Nege şu zat seni kasafat birişlikke menge üstün kıp koydu yani. Sen menge kasafat birişlikke seni üstün kıp koydu. Bitti ayette içtiğin kalime. Uhud'da sahabeler musibetlendi mi? Elbette. Hop, kim ayıp doğru yani bu kimin kuldan kili yaptı musibet? Elbette müşrikler de kuldan kili yaptı. Biz sahabelerden o haklı bilmemiz ki doğru mu? Albatta 100% sahabeler hak, ular hakta. Ular da safhada kerak bo'lsa Rasululloh bor sallallohu alayhi vasallam. Ha, müşrikler albatta zalolat. Lekin shunga qaramasdan qarang. Hozir sahabalar ham mana shunaqa desa bo'lardi-yu, sen aybdor, men aybdor qilsa. Ha, haqiqatan shunday kim aybdorligi aniq. Lekin Alloh bir oyatda shu yuqoridagi masalaga tanbeh berib qo'ydi. Ya'ni bu ish ketmaydi musulmon kishiga musibat bilan endi avvalo bo'lib sen menga qilib yurish. Kim birdi şunu isleşlik gerek? Musibetti. Avalen me asabetküm musibetun kad asabetum mitleyha kultum enne hâza kul huve min indi enfusikum deyip. Peki sizlerge musibet Uhud'da yitken peyitte. Aval sizlerem iki barbara kırıp müşriklerge musibet birgen deyiler. Şimdi Uhud'daki musibetten son ayettiğinizler kayırdan geldi bu musibet. Karin, kayırdan geldi. Yani kim sebep? Sen mi? Men mi? Halbuki insanlar elbette birinci uğrunda Uhud tog'idagi haligi sahobalarni ma'lumot qilishligi mumkin edi-da, sen sabab tushib ketding tog'dan, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'tir deganda o'tirmading shu yerda. Keyin ular aytadi, "Sen sabab, senlar o'zi g'animat orqasidan quvib ketdinglar, o'tirganlaringda sizlar ham bizlar ham o'tirardik" deydi va hokazo. Ana shundan ixtilof chiqadi. Aniq sabab bor, aniq mushriklar sabab, aniq o'sha tog'dan tushib ketgan kamonchilar, lekin nima bo'lganda ham Alloh shularni bizga ustun qilib qo'yganligini sababini zikr qilyapti. Ana shuni eslaylik biz. Gunoh ana bu narsa bizga musibat kelishiga sabab bo'lishligini Alloh zikr qilyaptiki, qul huwa min indi anfusikum deydi. Ayting, o'z nafslaringdan keldi deyapti. Qul huwa min indi anfusikum. Yoki hatto mana urush janglarda yana shunaqangi kofir bizga masalan ustun bo'ladi. Kofir bizga ustun bo'ladi. Shu kofir bizga qanday ustun bo'lib qoladi? Biz mu'minmiz-ku, ular kofirga nega ustun bo'lib qoladi? Shuning sabablaridan birini ham sen, men, u, bu demasdan Alloh bizga ta'lim beradi. Wa huwa allazi kaffa aydiyahum ankum va aydiyakum anhum deydi. U zot o'ziki ularni qo'lini sizlardan tiygan, sizlarni qo'llarini ulardan tiygan. Qarang. Alloh demak xohlasa kofirni qo'lini bizdan tiyib qo'yadi. Sen men qilib endi biromiz ayblab yurmaylik. Alloh xohlasa kofirni qo'lini bizdan to'xtatib qo'yadi. Va bizni qo'limizni undan ham to'xtatib qo'yar kerak bo'lsa, ya'ni bizni ularga ham musibat bera olmaydigan qilib qo'yadi. Hamma narsaning tadbiri shunda. Shuning uchun ham Ibn Taymiya rahimahulloh bir so'zlari bor-da, inson buni tushunsa hayotda nihoyatda baxtli yashab, hamma narsaning sirrini topadi. Butun xaloiqni Allohning qo'lidagi bir asbob deb tasavvur qilgin deydi.
Butun xaloyiqdi. Alloh o'sha asboblarni senga qarshi ishlatadi. Endi sen asbob bilan mashg'ul bo'lib yotma. Bu degani o'z navbatda endi kofirlarni yomonlamaslik kerak yoki zolimni indamay o'tirish kerak degani emas. Hozir biz haqiqiy masalani tubi qayerdaligini tushuntiryapmiz. Butun xaloyiqda senga qarshi ishlatayotgan zot bor. U asbob xolos, xaloyiq. Sen o'sha zotni esla. Birinchi musibat kelgan paytda ana bu gunohingni eslab o'sha zotga qayt. Inna lillah degan ana shuni o'rgatadi aslida. Biz Allohnikimiz, Allohga qaytamiz. Alloh taolo oyatda aytadi. Falawla idja'ahum ba'suna tazarru. Abizning bir azobimiz kelsa, tazarru tavba qilsa bo'lmasmidilar deydi. Qarang, Allohning azobi kelganda sen sabab, men sabab, u sabab, bu sabab degandan ko'ra tazarru qilib tavba qilsang bo'lmasmidi deydi. Yo'q, men u qilganim yo'q deb turavermasdan Alloh aytadiki, "Valakin qasad qulubuhum" deydi. Lekin shu qalblari qotib ketgandi. Ya'ni inson ana shunaqa paytda gunohkor bo'lsa ham yo'q, meni bu gunohim sabab emas, men palonchi sabab o'sha mana shu musibatlarga turaveradi. Alloh aytayaptiki, qalblari qotib ketdi. Vaza yanalahum shaytonu makanu ya'malun. Shayton ularga qilib yurgan amallarini zinatladi deydi. Men yuqoridagi mavzuga qaytaman yana. Oddiy masalan bir oila misolida qaraylik deyapman. Xotin eriga, er xotiniga gohidan shunaqangi ozor beradi. Albatta shunda kimdir haq, kimdir nohaq bo'ladi. Lekin o'sha haqman degan odamga men shu nasihatni qarataman. Haqman desangiz shuni bilingki, siz haq bo'lib turib, sizga shu odamni erizdimi yoki xotinizdimi, sizga qarshi qilib qo'ygan zot sizni qandaydir bir gunohingiz sabab shunday qilib qo'ygan. Aynan shu masalada haqdirsiz, lekin boshqa bir tomondan nuqsoningiz uchun Alloh sizga shuni ustun qilib qo'ygan. Ana shu maxluqni Alloh sizga ustun qilib bir asbob singari sizga qarshi qilib qo'ygan. Endi o'zingizni taftish qiling. Musibat bergan zotni oldiga turib tavba tazarru qiling. Musibatni bu ovora bo'lib gapirib yoki shuni endi tantana qilib yurishlik bilan hech narsa o'zgarmaydi. Ana shuni tushunmaganlikdan hozir katta-katta fitnalar oilalar orasida, jamoatlar orasida fitnalar chiqib ketyapti. Jamoatlar orasida kerak bo'lsa yana. Katta-katta, ya'ni bir musulmon to'dalar jihodiy jamoatlar orasida ham xuddi mana shunaqangi fitna kelib chiqyapti. Haq bo'lib turganingizda ham sizga qarshi bir toifani Alloh ustun qilganligida mana xuddi sahobalar Uhudda haq bo'lib turib, lekin ularga Alloh taolo mushriklarni ustun qilib qo'yganda buni albatta hikmati bor edi, lekin shuni Alloh aytdiki, o'zlaring nafslaringdan sabab mana shu dedi. Shuning uchun bugungi kunda ham bir misol bilan men bu mavzuni yakunlayman. Ochiq gapirishimiz kerak toki masalalar tushunarli bo'lishi uchun, chunki xatarli masalalar bular. Mana Misrda, Misr hukumatida, ya'ni Misr yarim orolida, Sinay yarim oroli degan joy bor. Sinay yarim oroli. Shu Sinay yarim orolida mujohidlar bor edi. Hali ham bor. Alloh nusrat bersin hammalariga. Shu kunlarda, aynan shu bugun kecha kunduzlarda juda qattiq Misr hukumatı ularga hujumni boshladi. Juda qattiq hujum boshlandi. Havodan, yerdan askarlar, bu narsa oldin bo'lmagandi bu darajada. Xo'p. Endi Allohni sinovi deydi buni inson o'ziga. Shuni tushunaylik, men bularni mujohidlarni yomonlash uchun aytmayapman bu narsani. Biz doim haq ahli tarafdorimiz, lekin ana shu masalalarda biz xatoni tushunishimiz uchun aytayapman, to'g'rilanishimiz uchun hammamiz va kelajakda bizga shu narsa ibrat bo'lishi uchun aytayapman. Ana shu paytda shu hujum boshlanishidan mana sal oldin bir oylar taxminan shu Sinay orolidagi mujohidlar bir bayonot chiqardi. Bu bayonotda mana bu Falastindagi Hamas degan tashkilotni bir a'zolarini olib kelib o'ldirilib, ularni olib kelib har xil shunaqa narsalar qilindi. Ma'lumki, u Hamas tashkiloti shu vaqtgacha aslida jihodiy bir tashkilot deb kelinardi. U hozir albatta uni siyosati o'zgarib bir partiyaga aylanib ketdi ular qisqasi. Men ularni mutlaqo yoqlamayman. Aniq adashib ketdi ular Hamas tashkiloti. Misr hukumat bilan til biriktirdi, Izrail bilan ham bir murosa-madora qilishimiz kerak deb ular bilan ham til biriktirdi, lekin aslida jihod deb tuzilgan tashkilot edi. Lekin uzoq vaqt o'tishi mobaynida mana shunaqa himmatlari yo'qolib, sinib ketishdi. Aniq xato qildi bular, biz ular tarafini olmaymiz. Lekin ana shu qilgan xatolari bo'lishdan qat'iy nazar, hozir bizni o'sha yerdagi birodarlarimizni ishi, Sinay orolidagi musulmonlar, mujohidlarning ishi bular bilan ovora bo'lish emas edi.
Bular bilan avora bo'lish emas edi. Undan zararliroq bizga dushman bor edi. U Misr hukumatı bo'lsin yoki o'sha Yahud bo'lsin. Ular hozir mana shu Hamas tashkiloti bilan avora bo'lib, ularni olib kelib, biriktasini o'ldirib, otib, mana shunaqa ishlar qilganligidan bir oy o'tar o'tmas Alloh mana kofir tog'ut hukumat, Misr hukumatini bu birodarlar ustiga olib kelib tashladi. Ana bunda inson aytadi ki, bu imtihon o'zi shunday bo'ladi deydi. To'g'ri, imtihon lekin shunday bo'ladi. Va biz aytamiz, aniq biz Misr hukumati tarafdori emas, musulmonlar, mujohidlar tarafdorimiz. Va xuddi shunday Hamas tarafdori hammasmiz. Musulmon mujohidlar tarafdorimiz. Lekin muammoni men aytayapman. Aynan shu bugunda shu voqealar bo'layotganligining sababini bir qarang deyapman, ya'ni Shomda ham xuddi shu narsalar bo'layapti. Qaysiki jamoat shu o'ziga eng muhim bo'lmagan masalani qo'yib boshqa bilan avora bo'lishligidan ana shu Alloh ustiga zolimdan-da zolimni tog'ut topib tashlayapti. Jamoatlar tarzida ham muammo shu, oddiy bir kichkina-kichkina oilalar tarzida ham muammo shu. Inson musibat bilan avora bo'lib sen sabab, men sabab, ana shu bu sabab, bu sabab, bu murtad shunchun bo'ldi, bu murji shunchun bo'ldi, bu xavorij shunchun bo'ldi degan narsalarni mashg'ul bo'lib, hey, xo'p, shu murtadni, shu xavorijni bizni ustimga ustun qilayotgan zotni ham bir eslaylik, shu bizni qandaydir xatoimiz sabab Alloh shunday qilyapti shuni degan narsani unutganlik sabab bo'lyapti. Men shuni tushuntirmoqchiman. O'z navbatda aytib qo'yay, toki ba'zilar tushunmaslik uchun, albatta zolimga gapirishga haq bor inson, mazlum inson. Lekin bu muammoni yechimi emas, shuni bilib olaylik. Muammoni yechimi Alloh azza va jallaga qaytib, inson o'z shaxsiyatini taftish qilishligida va xatolarini tadabbur qilishligida bo'ladi. Allohu a'lam.